Xabaringiz bor, ayni kunlarda O'zbekistondan qo'shni davlatlarga chiqish va kirish uchun avtobus va temir yo'l qatnovlari qayta tiklanib, bu borada fuqarolarimiz va yurtimiz mehmonlari uchun munosib sharoitlar yaratilmoqda. Toshkent viloyatining Keles bojxona posti orqali harakat yo'lga qo'yilgan xalqaro poyezd yo'lovchilari ham ko'rsatilayotgan bir qator yengilliklardan mamnun. Ma'lum ki O'zbekistonda ilk bor koronavirus aniqlangan 2020-yilning 16-mart kunidan boshlab mamlakatimizdan qo'shni davlatlarga temir yo'l transporti qatnovlari to'xtatilgan edi. 2 yillik epidemiologik cheklovlardan so'ng qator davlatlar tomonidan poyezd yo'lovchilari uchun O'zbekiston chegaralarini bosqichma-bosqich ochish borasidagi sa'y-harakatlar amalga oshirilib, avvalo yo'lovchilar uchun munosib sharoitlar yaratish masalasi birlamchi omil bo'lmoqda. Joriy yilning 15-may kunidan boshlab ilk xalqaro yo'lovchi poyezdi Nukus-Binaun-Nukus yo'nalishi bo'yicha qatnay boshlagan bo'lsa, 16-may sanasidan boshlab harakati yo'lga qo'yilgan Olmaota-Toshkent-Olmaota yo'nalishida xalqaro yo'lovchi poyezdi Toshkent markaziy vokzaldan ayni paytda haftaning seshanba, payshanba va yakshanba kunlari qatnovni amalga oshirmoqda. Keles temir yo'l chegara bojxona posti orqali harakatlanadigan mazkur temir yo'l transporti tarkibi bojxona postida chegara, bojxona, veterinariya hamda sanitar epidemiologik nazorat xodimlari tomonidan tekshiruvdan o'tkaziladi. Pandemiyadan keyin birinchi poyezdimiz yo'lga qo'yilibdi. Toshkent Olmaota poyezdi. PCR test topshiradi, chiqadi, o'tiradi. 16 soatdan keyin Olmaotada bo'lar ekan. Juda qulay, juda yaxshi. Biletlari ham yaxshi, arzon ekan. Hukumatimizdan minnatdorchilikdaman. Umuman olganda bu kabi xalqaro yo'lovchi poyezdlarining odatiy rejimda qayta faoliyat boshlashida O'zbekistondan chiqib ketadigan va yurtimizga kirib kelayotgan fuqarolarimiz hamda yurtimiz mehmonlariga munosib hurmat ko'rsatish, chegara nazoratida ularning ortiqcha vaqtini olmaslik va bu borada barcha chora-tadbirlar xalqaro me'yorlar asosida yangi bosqichga olib chiqilmoqda.